Keyingi обзорчик bu pudra. Kompaniya tarafidan бюджетный lyuks sifatli judayam zo'r pudrani chiqarishgan. Narxni hamma ko'taradi. Даже magazinda yoki boshqa kompaniyalar bozorga tushaman deb bitta pudra olaman desangiz, yo'q deganda 600 yo 800 mingda atrofida olasiz. А bu esa матовый, вообще супер стойкий. Buni отзыв lari мощный, qizlar. Keyin да, to'g'ri, bitta minus yeri bor. Buni nimasi yo'q? Sponjiga o'zimizda кисточка miz bor, artikulini yozib qo'yaman videoga. O'sha кисточка bilan olib ishlatsanglar yoki gubka bilan ishlatsanglar ham вообще zo'r bo'ladi, qizlar. Buni pudrani eng zo'r tarafi makiyajni zo'r qatirib beradi, qaranglar. Qanaqa chiroyli. Бюджетный bo'lgani bilan качество si мощный, lyuks sifatli, qizlar. Pudra ishlatadigan, pudrani yoqtirmaydigan qizlarga обязательно tavsiya beraman, сумочка larda shunaqa zo'r pudrani olib yuringlar. Qaranglar, bittada nima qilgani yumshoq, но при этом матовый qilib beradi, yog'li, сухой bo'ladi, farqi yo'q, qizlar, yumshoq ekan, judayam приятный.